Jismoniy tarbiya va sport vazirligi tashabbusi bilan o'tkazilayotgan Bosh vazir kubogi 2020 musobaqasi hal qiluvchi pallaga kirdi. 100 dan ziyod tashkilotlar o'rtasida bo'lib o'tgan musobaqada eng kuchli jamoalar sovrinli o'rinlar uchun kurashmoqda. Xususan 3-chi o'rin uchun kechgan bahsda Farg'ona Azot futbolchilari va Milliy bank jamoalari bahs olib bordilar. Shuningdek, final ishtirokchilari nomi ham ma'lum. Qayd etish lozim, mazkur bosqichga yetib kelgan 2 jamoa ham maydonda borini berib harakat qildi. Keskin va qiziqarli kurashlarga boy kechgan uchrashuvning 1-chi bo'limida Farg'ona Azot jamoasi hisobda oldinga chiqib oldi. Ikkinchi taymda raqiblar vaziyatni o'zgartirishga harchand urinishmasin, yakunda o'z darvozalaridan yana bir bor to'p olib chiqishdi. Shu tariqa Farg'ona Azot vakillari 2-0 hisobida g'alaba qozonib, faxrli 3-chi o'rinni egalladi. Ushbu turnir yuqori darajada tashkil etilgan. Bundan biz mana 100 ga yaqin jamoalar ichida 3-chi o'rinni egalladik. Farg'ona Azot aksiyadorlik jamiyati 3-chi o'rinni egalladi. Albatta, bu bizni birinchi ushbu turnirda qatnashimiz. Xudo xohlasa, kelasi turnirlarda qatnashib, maqsad qilganmiz albatta 1-chi o'rinni egallaymiz. Eslatib o'tamiz, Vazir Kubogi 2020 final uchrashuvi 12 oktyabr kuni poytaxtimizda joylashgan Milliy stadionda Tashqi ishlar vazirligi hamda Oliy sud jamoalari o'rtasida bo'lib o'tadi. Ma'lumot uchun, Oliy sud jamoasi mazkur turnirning sobiq chempioni hisoblanadi.